Assalomu alaykum. Hurmatli kanalim a'zolari, barchangizni kirib kelayotgan yangi yil bilan tabriklayman. Uyingizga, oilangizga, atrof-muhitingizga tinchlik, osoyishtalik, sevgi, baxt tilayman hammalaringizga. Ota-onalarimiz, jonu jigarlarimiz sog' bo'lishsin ilohim. Siz bilgan yoki bilmagan, yoki ko'pchilik oldin bilganu unutilib yuborgan kamfurni maslani nafaqat sog'liqqa, badanga, balki yuzga foydasi haqida gapirib bermoqchiman. Albatta, diqqat bilan videoni kuzating. Like'lar, podpiskalar kutib qolaman va yaqinlaringizga ulashing. Kamfurni masli o'zi kamfura daraxtidan olingan, o'sha kamfura degan Hindistonda o'sadigan daraxtdan ekstrakti olinadi. Hurmatli kuzatuvchilarim, kamfurni spirt bor, kamfurni masla bor. Albatta, biz kamfurni masla haqida gaplashyapmiz. Kamfurni masla o'zi instruksiyasida yozilganida nimalar qiladi? U bizning o'sha mayda kapillyar sasudlarni kengaytirishda, qon aylanishini yaxshilashda yordam beradi. Birma-bir foydalarini gapirib o'taman, keyin zararlarini, mumkin bo'lmagan holatlarini birma-bir aytib o'taman. Ketdik shamollashda. Agar shamollab qolgan bo'lsak, butun badanga, boshga, o'sha peshonalarga surtganda shamollashimiz darrov bizni tark qiladi, juda ham kuchli zo'r vosita. Keyin gribokda, ya'ni oyoqdagi griboklar bo'ladi-ku, oyoq hidlanib, tirnoqlarimiz sarg'ayib ketadi. Shunda ham oyoqlar yuvilib, toza yuvilib, keyin isiriq tashlab, qaynatilgan suvga iliganidan keyin, ozgina sovuganidan keyin vannichka qilib turib, mana shuni oyoqlarga o'sha gribokka sursa, rosa zo'r effekt beradi. Bel og'riqlarida, oyoq og'riqlarida, qo'l og'riqlarida juda ham zo'r foyda beradi. To'g'ri, mana osteoxondroz radikulitlarini prem davolab qo'ymaydi, lekin uyingizda doim bo'lgani yaxshi bu maslani. Bu juda ham tez yordam hisoblanadi va bizga tezda og'riqlardan xalos bo'lishimizda yordam beradi. Keyin tayanch harakat sistemasi buzilganida, anginada, agar anginangiz bo'lsa, mana shu tomoq sohalariga surganimizda, kompress qilganimizda juda ham zo'r effekt olamiz. Albatta sinab ko'ring, bular hamma sinalgan narsalar. Kamfurni masla, keyin mana laringitlar bo'ladi, tomoq bo'g'ilgan payti bug'ga qo'yamiz, anaqamizni. Tomog'imiz suviga 2-3 tomchi kamfurni masla tomizi bug'ga qo'yilganida bittaga bitta tomoqni davolab beradi. Keyin gaymarit, eng bizda aktual hozir ko'pchilik gaymarit bilan aziyat chekmoqda. Mana shu bug'ga qo'ysangiz ham bo'ladi, yoki burunni o'sha krilyalarga, ya'ni nima deydi? Burunni ikki tomon qanotchalariga surishimiz mumkin bo'ladi kamfurni maslani. Zo'r effekt olasiz. Keyin gipertoniya, ya'ni davleniyasi bor odamlarga bu darrov davleniyani tushirib sizni ahvolingizni yaxshilamaydi, lekin davleniya ko'targanda bilasizlar, davleniyasi bor odamlar bu boshni orqasi, ya'ni ensa sohasi tortishib og'riq beradi. Shunda surib olsangiz, o'sha ensa sohaga paka dori ichib, dori ta'sir qilguncha sizga bu yordam beradi. Keyin обморожениеда, ya'ni sovuq qotadi-ku, bironta mana qishlarda sovuq qotib kelasiz ko'chadan, yoki nam qilib kelasiz, yomg'ir, qor. Mana shunaqa paytlarda tezdagina kamfurni masla bilan oyoq, o'sha qo'l sohalarini uqalab ishqalaganingizda siz shamollash degan narsaga yo'liqmaysiz. Keyin eng yaxshisi yuzga, sekin yuzga kelishni boshlaymiz. Bu chandiq. Bizni ko'pchilikda chandiq bezovta qiladi. Mana shu chandiqqa juda ham zo'r yordam beradi. Faqat
Man o'zi buni chistki holida ham yuzga ishlatish mumkin, lekin man maslahat bermayman, chunki baribir ham komfortni masla juda ham kuchli. Mani maslahatim, mana chandig'ingiz bor sizda. Biz mana sizlarga man o'tgan videolarimda meteorit sevmazini foydalarini gapirib o'tganman. Ссылкасын описаниеда қалдырамын, битта көріп өтасыз. Маши метилуратсил майсыны алып, 30 милли яки 25 миллилік идишке салып аласыз майсыны, хамда маши камфорный масладан 10 томчы тамызасыз. 10 томчы. Ва фақат хина шрам бар жойларге, уха чистка яки ингичке битта нарса билан сурып чыкасыз. Agar chandiq qorningizda yoki badaningizning boshqa sohasida bo'lsa, bemalol o'sha metiloratsil mayiga qo'shilgan komfortni maslani qo'lda surishingiz mumkin bo'ladi. Mana sizlarga shramga ham zo'r retsept o'rgatib o'tdim. Endi sochga o'tamiz. Sochni shunaqangi avtomatda o'stiradi. Endi man o'xshatgim keldi, chunki bu sinalgan, o'zimda sinalgan, man hali o'zimni ko'rsatib video olgan paytim ko'rsataman. To'g'risi, men o'zi sochdan boshladim buni tekshirishni. Mana shu sochimga suradigan maskalar, maslalarga 4-5 tomchi qo'shaman har safar, har hafta. Va bu ozgina xuddi ana qalampir surganimizda sochimizga qanaqa qizdiradi, qizdirib jadal o'stirishga yordam beradi. Keyin yuzga o'tamiz. Yuzga maslahat bermayman hech qachon chisti holda ishlatmaysiz. Buni maskalarga 2-3 tomchi tomizib ishlatishingiz maqsadga muvofiq. Dog'ga, ajinga qanaqa maska tayyorlashingizdan qat'iy nazar 2-3 tomchi qo'shib yuborsangiz, bir baravar effekt olishingiz kerak bo'lgan joyda 2 baravar effekt olasiz. Shu o'rinda yana sizlarga ugriga qarshi masla o'rgatib ketmoqchiman. Hurmatli kuzatuvchilarim, ugriga bilasizlar, aptekalarda sedana yog'i sotiladi. Sedana yog'idan bir atigi bir choy qoshiq olib, unga 3 tomchi kamfirni masla qo'shasizda, o'sha ugrilik yuz sohiblarimiz yuzlariga surib, buni ertalabgacha ushlaydilar. Va mana shunaqa muolajani biz 15 kun 20 kun qilganimizda ugrilarimiz foydali ketishini ta'minlaymiz. Mana azizlar, men harakat qildim sizlarga oddiy, juda ham arzon bo'lgan komfortni maslani uy sharoitidagi foydalarini aytishga. Endi mumkin bo'lmagan holatlarga o'tsak. Mumkin bo'lmagan holatlar. Hech qachon ichkariga qo'llamaymiz, ya'ni bu ichilmaydi. Hech qachon varikozlik oyoqlarga surilmaydi oyoq og'rigan paytda. Ochiq yaralarga mumkin emas. Ichkariga, ya'ni shilliq qavatlarga tushishiga yo'l qo'ymang. Shilliq qavat deganimizda burun shilliq qavati, ko'z shilliq qavati va hokazolar tushuniladi. Ta'sirchan yuzlarga. Man maslahat berardim, ta'sirchan terilar buni umuman ishlatmasin. Aslida ishlatish mumkin degan joylari ham bor, lekin biz bezopasnalikni saqlab qolgan holda yuzlari yog'lik hamda yuzlari kombinirovanni aralash normal yuz teri sohibalariga maslahat beraman. Quruq hamda ta'sirchan yuzlar ishlatmay qo'ya qolishsin. Va to'g'ri kelmaydi. 6 yoshgacha bo'lgan bolalarda har qanaqa shamolliydimi, boshqa bo'ladimi? 6 yoshgacha mumkin emas. Homiladorlikda mumkin emas, emizdirikli davrda mumkin emas. Parkinson kasali bor sohibalarimizga mumkin emas. Ya'ni Parkinson bilmaganlar bilvosdi, mana qo'llari muntazam qaltirab turadigan, boshi qimirlab turadigan o'sha insonlarga mumkin emas. Epilepsiya kasalida mumkin emas. Epilepsiya ya'ni bu tutqanoq. Bu kasallarda aslo komfortni masla ishlatilmaydi, qolgan hollarda bemalol ishlatishingiz mumkin. Umid qilamanki, mana unutilgan, ko'pchilik biladi, bilmaydi, shu maslani man harakat qildim ma'lumot berib o'tishga. Hammangizga sog'lik, go'zallik tilayman. Har doimgidek hammangizni yaxshi ko'raman. Paka-paka.